Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Lux korxonasidan sizlar uchun judayam katta скидка lar, zo'r tovarlar chiqib boryapti. Buni qarang endi. Hozir mana bu детский pijamalarimiz ikki xil rangda. Ko'ring, judayam chiroyli. Ochib ham ko'rsatsak bo'ladi. Mana shu holatda, mana ko'ringlar. Ikki xil rangda, suratlarini albatta qo'yib o'taman. Juda ham chiroyli. Keyin sizlarga ayollar uchun, qizlar uchun mana bunday futbolkalarimiz, mana oq rangdagi futbolka. Juda ham chiroyli, o'zimizni Polli brendlar bilan narxini kelishgan holda O'zbekiston va O'rta Osiyo bo'ylab доставка larimiz hammasi bor. Mana keyin bu yerda mana bu holatda pijamada ночновка, mana ko'rdingizmi? Chiroyli holatda bo'lyapti. Bemalol bizga murojaat qilaverasizlar, narx navosini gaplashamiz. Hammasini доставка lar bilan yetkazib beramiz. СНГ davlatlari bo'yicha Rossiyaga bo'lsa ham yetkazib beramiz. Bemalol bizga murojaat qilaverasizlar.